bismillahir rohmanir rohiym payg'ambarimizdan so'ragan ekanlar ya rasululloh ihsonni ichida eng kattasidan xabar bering manga deganlarda payg'ambarimiz nima dedilar ehsonni eng kattasini sanga aytadigan bo'lsam turmushi buzilgan opang bilan singlingga qilgan muruvvating eng katta ehson degan ekanlar ana endi bugungi kunda qaraydigan bo'lsak azizlar siylay rahim bekorga farz emas siylay rahim ko'rganda yoyinki ko'cha ko'yda yoyinki ertalab oshda yoyinki bir kunda ikki kunda telefonda aka -e yaxshimisiz uka yaxshimisiz opa yaxshimisan yaxshi o'tiribsanmi degan narsa buni o'zi siylayi rahim emas siylay rahim nima siylay rahim boymisan boyligingdan bergin bir qorindan talashib tushgan akangga ukangga opangga singlingga mana bu siylayi rahm biz koshonada o'tirsaku ukamizni ahvoli bad bo'lsa siylayi rahmga xiyonat qilyapmiz bilib qo'ying agar ukamiz toparman tutarmon bo'lib hamma jihatdan to'kis bo'lsayu ukasi bir xona domda bolasining to'yini qila olmasdan qarzga botib o'tirgan bo'lsa o'sha uka ham siylayi rahimga xiyonat qilyapti siylayi rahim degani aka uka bir birini qo'llashi hamjihat bo'lishi bir biriga mehr oqibatli bo'lishligi yordamga muhtoj bo'lsa oyog'idan turg'izib ko'kragidan turg'izib akasiga akajon man borman yoningizda deb aytishligi mana bu siylayi rahm bo'ladi mana bu yordami ana o'sha siylayi rahm bo'ladi bizdachi bugungi kunda azizlar siylayi rahmni qanchalik darajada qilayotganimizni endi hammamiz o'zimizni vijdonimizga o'zimizni iymonimizga havola ayniqsa opa singillar masalasi bo'yicha rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deyaptilar eng katta ehsoning ana o'sha bir qorindan talashib tushgan lekin turmushi buzilgan opangga yoyingki singlingga qilgan muruvvating eng katta ehson deyaptilar ana endi biz opa singlimizga nima muruvvat qilyapmiz azizlar qilayotganlar bor ko'ryapmiz opa singillarini jigarbandlarini ro'zg'orini nafaqat to'kis kerak bo'lsa hajga olib borib kelayotgan qadrdonlarni ham ko'ryapmiz olloh rozi bo'lsin lekin aksarimizchi imkoniyatimiz bo'la turib o'zimizni sharoitimiz yaxshi bo'lib lekin bir xonada dimiqib o'tirgan singillarimiz borlar ko'zini ochib olsin sizga berilgan molu dunyo ertaga ana o'sha siylayi rahimga xiyonat qilsangiz bir kun kelib bankrot bo'lasiz bir kun kelib molu dunyodan mosuvo bo'lasiz ollohni qahri kelmasin shuning uchun shariatda siylayi rahim degani demak boridan ana o'sha opa singil aka ukaga baham ko'rishlik siylayi rahim degani aka ukani boshini kattasi kattaday bo'lib qovushtirishlik kichkinasi ana o'sha akalariga tobe bo'lib hurmat izzatini joyiga qo'yishlik a bugungi kunda siylayi rahimga eng katta putur yetkazayotgan narsa nima eng katta putur yetkazayotgan narsa siylay rahimga bir yil emas ikki yil ham emas o'n besh yigirma yildan keyin ko'z ochib ko'rgan jufti halollarimiz bugungi kunda ba'zilari hammasi emas ba'zilari aka ukani o'rtasiga devor darmiyon bo'lyapti aka ukani o'rtasiga sovuchilik tushiryapti lekin biz aka ukalar biz erkiymiz hamma narsani aql tarozusiga va albatta fahmu farosat tarozusiga tashagan holatda o'rtadagi sovuchilikni hech qachon o'rtadan devor darmiyon ko'tarishliga yo'l qo'ymaydi mo'minman musulmonman degan odam chunki bu akani bu ukani tug'ib beradigan boshqa otamiz onamiz yo'q ba'zilari o'tib ketdi ertaga topolmaymiz bu aka ukani ham a demak shunday ekanmi imkoniyatingiz bormi bering akangizga ukangizga bering va berin, opa singillarimizdan xabar olaylik azizlar farzandlarimizni hammamiz yaxshi ko'ramiz ana o'sha farzandlaringizga kiyim olayotganda xudo uchun bitta kiyimni opangizga yo singlingizga olinga nima bo'ladi eng katta samarani ko'rasiz o'shanda eng katta samara opangizga yo singlingizga faqat hayitda emas faqat tug'ilgan kunida ham emas boshqa kunlarda bir yo'qlab borib opajon yo singiljon sani bir ko'rgani keldim mana shu ko'ylakingni bolalarimga olayotganda sanga ham oldim deng ana o'sha singliz o'sha kundan boshlab bir oy qirq kungacha uxlamasdan xudoga nola qiladi ey parvardigorim og'amning boshini omon qilgin kasbi kasbikoriga barakot bergin deb sizga ota onadan keyin bilib qo'ying eng ko'p duo qiladigan yagona zot opa bilan singlimiz bo'ladi biz bugun opa bilan singillarga qanchalik darajada qovushyapmiz qanchalik darajada qayishyapmiz xudo biladi shuning uchun azizlar xayri ehson muruvvat borasida rasululloh bejizga buni bizga buyurmayaptilar buning negizida demak eng katta hikmat sqa taruuldedilar payg'ambarimiz o'y qilayotgan xayri ehsoning bilasanmi nima qiladi sanga nimani olib keladi birinchi navbatda umringni ziyoda qiladi ikkinchisi va taruddul balo boshingga keladigan balo qazolarni qilayotgan o'sha uch to'rt tanga puling boshingdan daf qiladi deb payg'ambarimiz aytyaptilar